desin, shodumon desin. Kunlari mazmunli, begumon desin. Qizini hamisha baxtiyor bilsin. Siz meni onamga yaxshi deb ayting. Bolam deb jonini o'rtamasin hech, tunlar bedor bo'lib o'ylamasin hech. Sog'ligini fido aylamasin hech. Siz meni onamga yaxshi deb ayting. Yoshligin o'g'irlab qo'ygan o'zimman. Sog'inchda bag'rini o'ygan o'zimman. Garchi bu hayotdan to'ygan o'zimman. Siz meni onamga yaxshi deb ayting. Mensiz hamdardlari yetarli balki. Shu bir so'z uni shod etardi balki. Mendan xavotirda yasharkan toki. Siz meni onamga yaxshi deb ayting. Yig'ladi desangiz ado bo'ladi.